Nega dasturlash o'quv kurslaringiz aynan onlayn? Birinchi, o'quvchilarimiz dunyoning har xil burchaklaridan. Bir kursda AQSh, Germaniya, Rossiya, Janubiy Koreya va boshqa davlatlardan vatandoshlarimiz qatnashishadi. Hatto O'zbekistonda yashasangiz ham, men yaratgan ofis sizning shahringizda bo'lmasa, boshqa shaharda 5-6 oy yashash qimmatga tushishi mumkin. Mehmonxonaning o'ziga qancha pul sarflagan bo'lar edingiz? Ikkinchisi, dasturchi barcha vazifalarni onlayn bajarishni o'rganishi kerak. Vaqt kelib, tajribali dasturchi bo'lgach, yaxshigina pul topa boshlaysiz. Bilasizlar, dasturchilar eng ko'p oylik topadigan kasblardan hisoblanadi. Ishoning, ofisda ishlab emas, dengiz bo'ylarida har xil davlatlarga sayohat qilib ishlagingiz keladi. Uchinchisi, umuman onlayn o'qish va ishlash eng zamonaviy va to'g'ri yo'l deb bilaman. Pandemiya ham bu yo'lning qanchalik to'g'ri ekanligini ko'rsatib berdi. Bilamiz, katta banklar ham ofislarsiz ishlashmoqda. IT kompaniyalarni gapirmasa ham bo'ladi. Bizning ishxonamiz ham xuddi shunday. Barcha ishchilarimiz har xil joylardan masofadan turib ishlashadi. Birorta ishchim geografik nuqtaga mixlangan emas, ular erkin. Umuman ishxonamizda juda ko'p dasturchilar ishlashadi va birorta ham begona dasturchi yo'q. Hammasi o'zimizning o'quv markazidan chiqishganidan faxrlanaman. Omon bo'ling.